Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mahalla telekanalida Demak yemak ko'rsatuvi boshlandi. Biz har gal siz aziz muxlislarimizga eng mazali va yangicha taomlarni tasvirga olib uzatishga harakat qilmoqdamiz. Ko'rsatuvlarimizni ko'rib borayotganingiz uchun sizlarga ham rahmat. Albatta bu bizga ijodiy ilhom beradi, kuch beradi. Yangicha taomlarni imkon qadar garchi uzoqda bo'lsa-da tunu kun demasdan tasvirga olib uzatishga harakat qilamiz. Demak, bugun ko'rsatuvimizni ham siz aziz muxlislarimizga yoqadigan tarzda aynan ko'rsatuvimiz mehmonlarini O'zbekistondan emas, chetdan, xorijdan, Rossiyadan chaqirib, siz aziz muxlislarimizga taom tayyorlab bersin deya maxsus ko'rsatuvimizga taklif qildik. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz qahramonlari 22 yoshli yosh iste'dodli oshpaz Isayev Daniel hamda ikkinchi qahramonimiz Pivovarov Pavel. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sizlarni ko'rsatuvimizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Спасибо, мы тоже рады. Rahmat. Biz ham xursand bo'ldik. Ko'rsatuvingizda qatnashayotganimizdan mamnunmiz. Biz do'stim, hamkasbim Pavel bilan birgalikda rus chuchvarasini tayyorlab bermoqchimiz. Oldinlari rus chuchvarasi har xil go'shtlardan tayyorlangan. Ya'ni masalan, mol go'shti, kiyik go'shti, baliq go'shtidan. Hozir esa biz chuchvarani tovuq go'shtidan tayyorlaymiz. Сегодня мы будем делать из курицы. Pavel, O'zbekistonga xush kelibsiz. Sizni ham mana shunaqa ko'rsatuvimizda ishtirok etayotganingizdan juda ham xursandmiz. Я тоже очень рад. Men ham sizning ko'rsatuvingizda qatnashayotganimizdan xursandman. Men chuchvaraga xamir tayyorlashni ko'rsatmoqchiman. Xamirni ham har xil ranglarda tayyorlash mumkin. Masalan, yashil, qora, qizil, pushti, chorni. Qadrli tomoshabinlar, qarang, chuchvarani bir necha ranglarda ham tayyorlash mumkin ekan. Mana buni hozir oshpazlarimizdan eshitib bildik. Endi bugungi taom uchun nimalar kerak bo'ladi bizga? Для начала нам надо будет сделать тесто. Xamir uchun un, tuz va suv, tuxum kerak bo'ladi. Bu juda oddiy. Самое простое тесто. Qadrli tomoshabinlar, biz ko'rsatuvlarimiz davomida chuchvara tayyorlashni ko'rsatganimizda aynan Liza opamiz ham shu bir dona tuxum solib, xamir qorgan edilar. Demak, xamir qorishda o'xshashlik bir xil ekan bizga bilan. Endi qanaqadir farqlari yoki jarayonlarda o'zgarishlar bo'lsa, buni ko'rsatuv davomida ko'rib bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Ish nimadan boshlanadi? Мы начнём готовить тесто. Xamir qilishdan boshlaymiz. Buning uchun ikkita tuxumni chaqib olamiz. Buni xamir yumshoq bo'lish kerakmi? Mehkada. Qarang, hozir bu yerda Pavel rangli chuchvaralar ham tayyorlasa bo'ladi deydi. Buning uchun nimalar kerak? Для цветного теста. Rangli xamir uchun masalan, pushti xamirga suv o'rniga lavlagini suvini qo'shamiz. Sok svekli. Vo, qadrli tomoshabinlar, qarang, lavlagini suvdan ham xamir qorsa bo'lar ekan. Mazasi qanaqa chiqadi unda? Chunki lavlagini suvini sal shirroq bo'ladi-yu. Kostonka notka i budet. Lavlagining ta'mi keladi. Agar yashil xamir qoradigan bo'lsak, har xil ko'katlarni blenderdan chiqazib, suvga unni aralashtirib xamir qoramiz. Просто даётся color. Qadrli tomoshabinlar, yodingizga tushdimi, biz Xorazmga borganimizda shivit osh tayyorlagan edik. Aynan o'shanda opamiz aynan shu mana shu maydalagichdan shivitni chiqarib, uni suvga xamir qorgan edilar. Biz ko'k rangdagi shivit oshini yegan edik aynan Xorazmcha. Demak, buni chuchvarada ham qo'llasa bo'lar ekan. Juda ham yaxshi ma'lumotga ega bo'ldik, chunki biz tomonlarda ko'katdan chuchvara tayyorlanadi, lekin ko'k chuchvara yoki qizil pushti chuchvaralar tayyorlanmagan. Ana endi siz bemalol mana shularni ham tayyorlashingiz mumkin, chunki ko'katlarni, qolaversa mana shu lavlagini ham o'ziga yarasha mazasi bor, menimcha chuchvaraga ham ta'sir qiladi. Tayyorlab ko'ring, menimcha bu nafaqat yosh bolalarga, balki kattalarga ham birdek yoqishi tabiiy, sezib turibman. Bo'ldi, hozir jarayon nima qilamiz endi? Siz ko'rdingiz, men xamir qorish uchun ikkita tuxum, tuz soldim va ularni suv bilan aralashtiraman. Aha. Ko'ra tuz, birozgina suv hamda unga taxminan 100 gram atrofi suv solindi hamda 5 qoshiq un solindi. Ha, yana solinar ekan.
unni asta-sekinlik bilan solaveramiz. Endi so'ramoqchi edim, bizda xamirni qo'lda qorishasizlar, qoshiqda qoradimi demoqchi edim, qo'lga o'tib ketdilar. Biz ham xamirni qo'lda qoramiz, xuddi sizlardek. Somsaning xamiriga o'xshaydi. Lekin bitta somsamiz o'xshamaydi. Jizzax qipchoq somsasi menimcha Rossiyada tayyorlanmasa kerak. Yeb ko'rdilaymi shuni? Yo'q, yeb ko'rmadim, lekin yeb ko'rishni xohlayman. Albatta yeb ko'ringlar, bu sizlarga yoqishi aniq, ayniqsa oshpazlar o'ziga yoqqan taomlarni iste'mol qilganda uni qanday tayyorlashini ham o'rganib olishadi. Agar o'rgatishmasa, YouTube'da demak yemak deb qidirsangiz, bemalol Rossiyada ham ko'rish mumkin. Demak yemak qipchoq somsa deb qidirsanglar, chiqadi biz aynan Jizzax viloyatiga kelib, Sunnatullo akamiz bilan original eng yaxshi qipchoq somsasini tayyorlanishini boshidan oxirigacha tasvirga olganmiz. U yarim kilogram bo'ladi bittasi. Tayyorlanishini o'rgansa bo'ladi. Посмотреть, как она готовится. Keyin u tandirda yopiladi. Sizlarda tandirda pishiriladimi uni yopib? Sizlarda bormi shunga tandirda pishirishlar? Конечно, да. Albatta, albatta. U o'sha yerda cho'g'da pishiriladi. Albatta yeb ko'ring. Sizga yoqadi. Могу добавить вот bir narsa qo'shib qo'ymoqchi edim. Ya'ni Rossiyada har bir oila chuchvara tayyorlaydi. Chuchvara oilani mustahkamlaydi deyishadi. Qarindoshlar to'planib, uni tayyorlab yeyishlari bir-birlariga muhabbatni, mehrni oshiradi deb o'ylayman. Вся семья делает пельмени, она вкладывает всю любовь в эти пельмени. Sizlarda chuchvara tayyorlansa, bizda osh tayyorlanadi. O'zbekcha osh yeganmisiz? Конечно, плов пробовали. Albatta osh yeb ko'rganmiz. Samarqand, Buxoro oshlari juda mazali, takrorlanmas. Albatta o'xshamaydi-da, u juda ham bir shohona taom. Sizlarda nahorga chuchvara tarqatadimi? Нет, нет, нет. Yo'q, yo'q. Chuchvarani tushlik va kechga tayyorlaymiz, lekin sizlarda oshni nahorga ham yeyishar ekan. Chuchvarani biz ham har kuni tayyorlab yeyishimiz mumkin. Pelmeni есть каждый день. Aha, sizlar bizdan bitta orqada ekansizlar. Endi bizda osh yeyishdan usullari ham bor-da. Agar maza qilib ko'rmoqchi bo'lsangiz, bizda Shumbola degan kino bor. Ana Shumbola degan kinoda o'rtoqlari oshga chaqiradi. Ey, demda eshikdan darchadan qarab turib, deyiq osh yeyishdi, qanday olib turibdi, yeyishlarini ko'rsatib beradi. Eh, shunaqa ko'rsangiz, ishtahangiz ochilib ketadi. Ko'rganda ishtahangiz ochiladi. Faqat osh yeydigan bo'lib qolasiz. Обязательно посмотрим этот фильм. Вы, если честно, заинтриговали. Juda ham yaxshi. Bo'ldim, bu yerda jarayon to'xtadimi? Tugadimi xamir? Test уже готово. Xamir tayyor. 5 daqiqa turgandan keyin jarayonni davom ettirsak bo'ladi. Demak, mana qadrli tomoshabinlar, biz xamir tayyorlash jarayonida birozgina biz do'stlarimizni ham mehmonlarimizni suhbatga tortdik va ularda qanday taomlar sevib iste'mol qilinishi va qisqacha mana shu suhbat davomida hayot tarzlari haqida ham bilib oldik. Eslatib o'taman, siz Mahalla telekanalida Demak yemak ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Demak yemak ko'rsatuvida bugun Rossiya Federatsiyasidan tashrif buyurgan bir emas, ikkita mahoratli professional oshpazlar bugun bizga o'zlarini sevib iste'mol qiladigan rus chuchvarasini tayyorlanish jarayonini ko'rsatib o'rgatmoqdalar. Diqqat bilan kuzatib o'rganib oling. Balki biznikidan farqli jihatlari bordi. Chunki biz oshni bilamizku, biz oshni eng zo'ri O'zbekistonda o'zimiz o'zbeklar tayyorlaydi deb. Bular ham chuchvarani eng mazalisini biz tayyorlaymiz deb o'ylashadi va biz mana shu sir asrorlarigacha diqqat bilan o'rganib olamiz. Demak, xamir tinib turguncha bizda 5 daqiqa bor. Endi shaxsiy savollarga tutamiz. Daniel, necha yoshingizdan oshpazlik bilan shug'ullanasiz? Если быть точным, Ha, lekin 16 yoshimdan mahoratli oshxonada ish boshlaganman. Taom tayyorlashni bolaligimdan bilardim. Vau, juda ham yaxshi. Xalqaro musobaqalarda ham qatnashganmisiz mana shu oshpazlik bo'yicha? На международных таких соревнованиях. Turli musobaqalarda qatnashganman, lekin xalqaro musobaqaga O'zbekistonda birinchi bor qatnashdim. Ресторанных соревнованиях. Павел, сізше нече ошизан бе ошпазли білан шуғланасыз? Ну, я тоже с самого детства начинал готовить, ну... Мен хам балалегімден башлагенмен, таом тайорлашнам. 17 ошимден профессионаллар даврасыда іш башлагенмен. В 17 лет начинал готовить, ну, уже на кухне стоял. Juda ham yaxshi. Mana qadrli tomoshabinlar, ishtirokchilarimiz har ikkalalari 22 yoshda ekanlar va mana shu yoshgacha juda ham ko'plab o'z kasblari bo'yicha yutuqlarga erishganliklarini mana o'zingiz ko'rib guvohi bo'lib turibsiz. Aynan ular O'zbekistonga mana shu oshpazlik musobaqasi bo'yicha tashrif buyurishgan. Demak, bizda 5 daqiqa o'tdi, to'g'rimi? Da, endi xamirni yoysak bo'ladi. Bu jarayonda oshpazlarimizga xalaq bermasdan chetroqda turamiz, chunki xamir yoyish birozgina mehnat talab qiladi hamda erkin ishlashlari kerak bular. Chunki chuchvarani xamirini biz bilamiz, yupqa yoyiladi.
Pavel, bu hamurda yana qanaqa taomlar, yeguliklar tayyorlash mumkin? Из этого теста можно приготовить чебуреки, манты, вареники, пирожки, лапшу можно приготовить в суп. Это универсальное тесто. А демек, а купля бигуликлер тарлаш мүмкін. Хамар оди, лекен, харин, хамар нарсаге москейлер екен, жудайам яхшы. Бір джихаты бар ки, біласыз, бекеларымыз яхшы білішады, тұхым солгенде хамар бір озгіна қаттығырақ болады. Шының үчін, нема егулик тәуелі еткен болсаңгіз, шыны хам, қысабыны олин. Юпқарақ ойасыз менде, бұны өзіңгіз тәуелген хамар еңгізді қаттық үмшоқлығыға қарайсыз. Өзі русларда қанақы, фақат русларға хос бұған милли таумлары бар. Русские люди, они любят готовить не только пельмени, они готовят... Бізді таумлардың түрлері жүзе көр. Масала? Например, борщ. Борщ, окрошка, совок борщ, холодец, хархал, пирожкалар. Всякие разные. Холодец. Вареники с разными фруктами. Мейвалардан тайорлаш мүмкін болген хархал варениклер. Окрошканы көпрак яз фаслида тайорлаймыз. Россияда Өзбекстанда қатты ыссық болмайды ғой? Да не, почему у нас... Неге? Бұл біздің милли таумымыз. Lekin qishda ham kamroq bo'lsa-da baribir tayyorlaymiz. Ha, juda ham yaxshi. Endi nima jarayon? Ha, siz bu yoqqa o'tamiz, biz bu yoqqa o'tamiz. On bu vyrezhet chas. Do'stim hozir xamirni kesadi. Men uni bukib chiqaman. Albatta, qaylalarini solib. Dalnesha nachinka. Qadrli tomoshabinlar, biz chuvara tayyorlayotganda yoki o'sha xona mantra tayyorlaganda ko'proq xamirni kesib olamiz. Pichoqda bular dumaloq idishlarda, maxsus idishlarda kerakli hajmni olib olishar ekan shu. Keyin yana bir jihati bo'ldi, xamirni bizning bekalarimiz dumaloq qilib yoyishadi, chunki kesganda imkon qadar ko'proq uvol qilmaslik uchun. Bular ham dumaloq idishda olishar ekan, shuning uchun bularda ham uvol bo'lmasa kerak, haligi kerak joylarga qo'yib olish imkoniyati mavjud ularda ham. Demak, biz asosiy jarayonlardan birini o'rganishda davom etamiz. Marhamat. Xamirni ishtirokchilarimiz uvol qilishmayapti. Imkon qadar hamma olish mumkin bo'lgan, kesish mumkin bo'lgan joyini kerakli qismlardan ajratib olishyapti. Endi baribir bizni ham bekalarimizni ozroq qolib ketadi. Ular o'sha odatda shilpildoq yoki shu xamirli ovqatlarni suyug'ini tayyorlab yuborishadi shu joylarda quritib qo'yib yoki o'sha muzlatkichga qo'yib. Bu oshpazlarimiz ham shu usulda foydalanishsa kerak, chunki tayyor xamir tayyor yana bir ikkinchi ovqat. Buni nima qilasiz hozir? Yangi tayyorlaydigan xamirimizga qo'shib, bu qolgan xamirdan ham foydalansak bo'ladi. Qurbonli bekalar, faqatgina shilpildoq emas, yana yangi xamir tayyorlaganda ham qo'shsa bo'lar ekan. Demak, bizda tangachalarimiz tayyor bo'ldi. Demak, qadrli tomoshabinlar, yuqorida qiyma tayyorlashni aytib o'tdilar. Bu hozir bu tayyorlangan qiymaga tovuq go'shti hamda piyoz solingan, yana tabga ko'ra tuz ham solingan. Demak, ular shularni to'kishni boshlashadi, biz esa kuzatib o'rganib turamiz. Balki farqli jihatlari bordir. Marhamat. У нас приготовленный фарш уже есть. Вот Павел берет. Tayyor qiymani Pavel joylashtirishni boshladi. Bu juda nozik. Mayda ish, lekin xamirni tugish jarayoni asabni ham tinchlantiradi. Chuchvara tugish har xil usulda bo'lishi mumkin. Pavel hozir chuchvara tugishning klassik usulini ko'rsatyapti. Павел демонстрирует классическую форму. Rostdan ham juda ham kichkina bo'lar ekan. Qarang, qadrli tomoshabinlar, tuzib kelganda ham juda ham idishda chiroyli tursa kerak. Buni hali tayyor bo'lganda ko'ramiz. Lekin haqiqatda mayda bo'lgandan keyin, kichkina bo'lgandan keyin jarayon ham ko'p bo'ladi, chunki bitta insonni to'yish uchun bir nechta chuchvaralar kerak bo'ladi. Bekalarimizga sabr bersin yoki shu o'rinda bekalarimiz yonlariga farzandlarini chaqirib, ulardan ham yordam so'rashlari mumkin. Mana bizda ota-onalar ko'pincha bolalarini yoshligida ishlarga buyurib, mana shu taom tayyorlashda qo'shimcha va shunaqa farzandlarini mehnatga o'rgatishadi. Ruslarda ham shunaqa odat bormi? Конечно, у нас есть традиция, любая девушка. Albatta, ayniqsa yosh qizlarimiz bolaligidan borsh tayyorlashni bilishlari shart. Chunki erkak kishining yuragiga yo'l oshqozon orqali bo'ladi degan maqolni yaxshilab tushuntirishadi. К сердцу путь лежит мужчине это через его желудок. Juda yaxshi, lekin bizda nafaqat qizlar, balki o'g'il bolalarni ham shunaqa mehnatlarga o'rgatishadi.
Masalan, mana siz ham oshpazsiz-ku. Masalan, shu boshligidan unda oshpazlik ko'nikmalari paydo bo'ladi yoki boshqa otalar duradgorlik ishlarini, yana boshqa uy ishlarida ham o'sha yosh bola, o'g'il bola, qiz bola ajratib o'tirishmaydi. Ayniqsa u birinchi farzand bo'lsa, hamma ishni biladi. Знаете, да, что самый лучший повар это всё равно мужчины. Bilasizmi, baribir eng yaxshi oshpaz erkaklar bo'ladi. Oshpazlik kasbi juda qiyin kasb. Shuning uchun juda katta xohish bilan bu kasbni egallashlari kerak. Если его лежит душа к этому делу, то, конечно, он развивается. Juda yaxshi. Lekin hurmatli bizning tomosha qilayotgan bekalarimiz, xafa bo'lmang, rostdan ham erkaklarimiz taomni shirin tayyorlashadi. O'zingiz ham yaxshi bilasiz. Demek biz hozir mana chuchvaralar tayyor bo'lmoqda. Endi Daniel, sizni ko'p savolga tutmayman. Bu yerda menimcha Pavelni jahli chiqyapti. Hozir faqat savolga tutyapti, chuchvaralar tugishib qolib ketdi deb. Aytingizki, mayda ishlab, siz ham yordam berishingiz mumkin. Birozgina savol bermay chetroqda sizlarni kuzatib turaman. Tomoshabinlarimiz esa diqqat bilan kuzatib boring. Конечно, мы Albatta yordam beraman. Siz ham bemalol bunga qo'shilishingiz mumkin. Тоже нам помочь. Oho, tilim yo'qsinglar deydimizda. Biz sizga chuchvara tugishni o'rgatamiz. Har kuni rus chuchvarasini tayyorlab yurmaysiz-ku, to'g'rimi? Obbo, bular ham demak yemaydi ko'rganmi deyman, hamma ko'rsatuvda yordam berishini bilib qolgan. Qattan bilgan bilmayman, lekin o'zimga tugdirishmoqchi. Mayli. Qiyma kichkina qoshiqda yarim qilib solinadi. Endi chetlarini mana bunday qilib yopishtiramiz. Endi esa shu ikkita chetini birlashtiramiz. Sizlar uylanmaganmisizlar? Men uylanganman. Uyda xotinim pishirib beradi. Mes nevesta. Yo'q, uylanmaganmiz. Meni sevgan qizim bor va unga o'zim ovqat tayyorlab beraman. Yuliya. Rosa aqlli qiz ekan. Hurmatli Yuliya, siz juda ham baxtli ekansiz, chunki sizga professional oshpaz har kun mehr bilan taom tayyorlab berar ekan. Siz taom tayyorlashni o'rganishmasangiz ham bo'ladi. Aytlari bosh tayyorlashni bilish kerak edi, shart emas. O'zlari bilar ekan. Mana qadrli tomoshabinlar, bir safga qilib chuchvarachalarni terib qo'ydik. Menimcha endi pishirsak bo'ladi, to'g'rimi? Да. Теперь пельмени у нас готовы. Ha. Endi tayyor chuchvaralarni suvga solib pishirsak bo'ldi. Va tayyor chuchvaralarni smetana hamda sho'rva bilan dasturxonga tortsak ham bo'laveradi. И со сметаной. Bulyon qanaqa qilinadi? Suv, dafna yaprog'i, tuz va murch solamiz yoki garimdorni solsa ham bo'ladi. Demak, qadrli tomoshabinlar, oson ekan bu insonlar o'zi tabiga qarab boy etib olishlari mumkin. Bo'ldimi endi boshqa ish qolmagan bo'lsa pishiramizmi? Olimjon, sizning ko'rsatuvingizga bir sovg'amiz bor. Ya'ni hozir kvas tayyorlashni ham o'rgatamiz. Kvas. Ruskiy kvas. Tushundim. Tushundim, shu joyini tushundim. Qadrli tomoshabinlar, bizning ko'rsatuvimizga sovg'a bor ekan. Kvas tayyorlab beramiz deydi. Vau, biz hech qayerga ketmaymiz, bu kutib turadi. Buni muzlatkichga qo'yib qo'ysa turishni bilaman. Juda ham menga yoqdi taklifingiz. Mayli, unda chuchvarani keyinga qoldiramiz. Kvas tayyorlashni boshlaymiz. Qadrli tomoshabinlar, eslatib o'taman, siz mahalla telekanalida Demak yemak ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Demak yemak ko'rsatuvida bugun Rossiyadan kelgan ikki professional oshpazimiz bizga ruscha chuchvara tayyorlanishini, qolaversa hozirgina xabarimiz bo'ldi, kvas tayyorlanishini ham o'rganar ekanmiz. Bizdan uzoqlashmang, oxirgacha ko'rib o'rganib oling. Ana shunaqa Demak yemak ko'rsatuv muxlislarni yaxshi ko'radi. Ketdi. Endi buni men ko'tarib olaman. Hech kimga ishonmayman go'shtli narsalarni. Demak, qadrli tomoshabinlar, biz kvas tayyorlashni boshladik. Bunda Pavel o'zi bizga o'rgatadigan bo'ldi. Pavel, bizga kerak kvas uchun kerakli mahsulotlarni saring. Для приготовления кваса нам понадобится 10 литров воды. Kvas tayyorlash uchun 10 litr suv, 1,5 kg shakar, 1,5 kg qora non va achitqi kerak bo'ladi. Buni do'konlardan ham sotib olishlari mumkin. Она продаётся обычно. Demak, qadrli tomoshabinlar, men buni tushundim, nimaligini biz odatda bekalarimiz uyda xamir qorishganda xamir turish yoki
Biz yana ko'p turadigan drojja deymiz. O'sha o'shanaqa narsa solishadi, aynan kvas uchun ham xuddi shunaqa mahsulot kerak bo'lar ekan. Bu hatto do'konlarda ham bor ekan. Yoki buni mana xuddi shu holatga keltirib, nonni ivitib tayyorlab olsa ham bo'ladi. Demak, jarayon qiyin emas. Hozir shunda me'yorni aytib o'tdilar. 10 litr suvga 1.5 kg shakar hamda 1.5 kg qora oq non kerak bo'lar ekan. Bu me'yor deyildi. Demak, siz tayyorlaydigan hajmingizga qarab, masalan, suv 5 litr bo'lsa, teng yarmini yoki ko'p bo'lsa oshirib boraverasiz. Xo'p. Bu su kaynab soğutulgan mı yok ki oddiy su kaynamagan mı? Voda. Voda prostaya. Oddiy su 45 derecede istilgan. Shunda yaxshi chiqadi. Начался процесс брожения кваса. Demak ish nimadan boshlanadi? Начинаем. Boshladik. Suvni katta idishga solamiz. Ha, bunga katta idish kerak ekan maxsus. Aynan taxta bochka bo'lish kerakmi yoki plastmassa bochkalar ham bo'laveradimi, temir bochkami? Без разницы, какая бочка. Xohlagan idishingizda tayyorlasangiz bo'ladi. Shakarni suvga solamiz, sekinlik bilan aralashtiramiz. Shakar erigunchada. Его нужно перемешать тщательно, чтобы он растворился в воде. Ha, bu ham ancha jarayon ekan, qadrli tomoshabinlar, oson emas ekan. Endi achitqini qo'shamiz va aralashtiramiz. Adashmasam, bu yer taxminan 1-1.5 kg atrofi edi. Mana endi nonni ham solamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Endi bu tayyor mahsulotni qorong'u, iliq joyga 2 kunga qo'yib qo'yamiz. Keyin suzib olamiz va qiyomni solamiz. Demak, qadrli tomoshabinlar, mana jarayonni bildik. Oxirida shu mancha suvlari bo'kib qolar ekan, shunda suvni siqib ajratib olinar ekan. Mana jarayon bilan tanishdik. Endi bizda 2 kun kuta olmaymiz. Hozir shuni tayyorlab qo'yganlaring bormi? Tayyorlangani bormi shuni 2 kun turgani? Albatta. Endi nima tayyorlaymiz bundan keyin? Sirop. Unga nima kerak bo'ladi? Qiyom uchun shakar va 1 litr suv kerak bo'ladi. Qancha kilogramm me'yor? Normal. Kilogramm sakara i, ну, не знаю, litr vody. Demak, biz jarayonni davom ettiramiz. Ketdik. Bizdan uzoqlashmang. Eslatib o'taman, siz mahalla telekanalida Demak yemak ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Demak yemak ko'rsatuvida bugun ruscha chuchvara hamda kvas tayyorlashni o'rganyapmiz. Qadrli tomoshabinlar, bizdan uzoqlashmang. Biz ayni yarim pallasiga yetdik. Ko'p narsani o'tkazib yubormadingiz. Agar ko'ra olmagan bo'lsangiz, takroriy efirni ko'ring yoki YouTube'da Demak yemak deb qidiring, albatta kelib chiqadi. Qayta-qayta ko'ring, o'rganib oling, arziydi. Это происходит финальный процесс подготовки кваса. Biz kvas tayyorlashning oxirgi jarayoni ustidamiz. Shakarni quruq tovaga solib, suv quyib, qiyom tayyorlanadi. Qancha vaqt qaynash kerak bu? 20 daqiqa qaynaydi. Bu 20 daqiqada doimiy ravishda kovlab turish kerak buni. Ну да, чтобы не пригорело. Albatta, tagiga olmasligi uchun doimiy kovlab turish kerak. Он может пригорать. Bu yerdagi mana shu sirop qancha suvga yetadi? Qancha litr kvas paydo bo'ladi bundan hozir? 40 litr. Qadrli tomoshabinlar, kamginadan ko'p bo'lib ketar ekan, juda ham barakali bo'lar ekan. Buni hozir mana tayyorlab qo'yib, masalan, kunda 4 litr, 5 litr tabga qarab kunlik ravishda foydalansa, qolganini olib qo'ysa, muzlatkichga solib qo'ysa turadimi? Albatta bo'ladi. 5 litr postavit. Qayerda saqlash kerak buni va qancha kun turadi? Muzlatkichda turgani ma'qul. Готовый квас разливается по ёмкостям. Tayyor kvas idishga solinib, yaxshilab yopib qo'yiladi. Ya'ni gazni to'plash uchun va u 1 sutka turadi. Qadrli tomoshabinlar, bu kvas ichimligini 2 kun 3 kunlab ham qo'yish mumkin deyishda, faqatgina uni qopqog'ini, o'sha idishini qopqog'ini ochib, gazini tez-tez chiqarib turish kerak ekan. Mana shu gazi chiqib ketsa, kvas ichimligi sifatli saqlanar ekan. Shunda siz tag'in hali gazlanib qolgan bo'lsa, bu aynib qopda, achib qopda deb asla o'ylamang. Shu gazi chiqarilsa, ichimlik yana turaverar ekan. Bemalol iste'mol qilishingiz mumkin. 1 litrga qancha gram sirop to'g'ri keladi? 1 litr kvasga 100 gram qiyom qo'shiladi. Juda ham yaxshi. Qadrli tomoshabinlar, menimcha biz kvas tayyorlash bo'yicha juda ham ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldik. Hammasini yashirmasdan aytadilar, mana jarayonni ham biz bevosita birgalikda
tomosha qilyapmiz, siz ham ekranlaringizda ko'rib o'rganmoqdasiz. Bizdan uzoqlashmang. Вот сироп готов, мы можем Tayyor quyonni kvasga qo'shamiz. Квас, который мы перед этим процедили. Всё, пойдёмте. Ko'rsatoringda. Qadrli tomoshabinlar, mana quyuqlik darajasini ko'rmoqdasiz. Ayni mana shu holatga kelishi kerak. Qadrli tomoshabinlar, mana yuqorida siqib olingan yarim tayyor kvas suviga endi biz hozir tayyorlagan qiyomni quyamiz va shu bilan aytganlardek kvas tayyor. Aralashtirasizmi? Bo'ldimi yo'q? Ha, albatta. Shunchaki aralashish uchunmi yoki bu qanaqadir vaqt kerakmi, bunga ham o'ziga jarayonmi bu? Aralashtirib salqin joyiga qo'yamiz. Demak, kvas tayyor. Bo'ldi? Gotov, da. Boshqa jarayon qolmadi. Bo'ldi. Juda ham yaxshi. Mana qadrli tomoshabinlar, siz demak, kimga ko'rsatuvda nafaqat taom tayyorlashni, balki kvas tayyorlashni ham o'rganib oldingiz. Bu kvasni juda ham ko'pchilik sevib iste'mol qiladi. Qolaversa, yozning issiq kunlarida muzdek joyda yoki salqin joyda saqlab, mazza qilib ichishingiz mumkin. Mana ko'rdingiz jarayonni, siz bemalol uy sharoitida mana tayyorlashingiz mumkin bo'ladi. Barcha jarayonni o'zingiz ko'rdingiz. Barchaga menimcha birdek mos keladi ichimlik. Nima deydi? Tabi, halol o'zimizni bilgan sharbatlarga ham o'xshab ketadi. Biz hech qanday sirlarni yashirmadik, ochiq-oydin ko'rsatdik. Bilasiz-ku, demak-demak ko'rsatuvi doim tabiiy ichimliklarni, tabiiy mahsulotlardan va hech qanday sirlarni yashirmasdan boshidan oxirigacha ko'rsatadi. Chunki biz muxlislarimizni yaxshi ko'ramiz. Biz sizga eng yaxshisini ilinamiz. Demak, yemak. Pavel, sizga kattakon rahmat. Rahmat sizga ham. Qadrli tomoshabinlar, bizdan uzoqlashmang. Hali anepama taomlari oxiriga yetgani yo'q, demak-demak ko'rsatuv tugamadi. Faqatgina biz ichimlikni hozir o'rganishni tugatdik. Mana qadrli tomoshabinlar, shura hamda kvas ichimligi tayyor bo'ldi. Menimcha ko'rsatuvda o'ziga xos jihatlarini siz ham ko'rib o'rganib oldingiz. Taom va ichimlik sizlarga ma'qul kelganligiga shubham yo'q. Rahmat sizlarga katta. Sizlarga ham katta rahmat. Yana ko'rishamiz degan umiddamiz. И вам спасибо. Было очень приятно с вами. Sizlarga ham kattakon rahmat. Chuchvara va kvasni birga tayyorlash qiziq bo'ldi. Спасибо. Keling, endi kvasni an'anaviy maxsus ko'zadan suzib iste'mol qilsak. Mana biz tayyorlashni boshlagan chuchvara hamda kvas. Qaray qadrli tomoshabinlar. Hozir ko'rsatuvni yakunlab olaylik, sizlar ushlab turinglar. Ha, qo'yishmadim. Juda ham mehmondo'st bular. Qadrli muxlislar, bugungi ko'rsatuvimiz qahramonlari Rossiya Federatsiyasidan tashrif buyurgan ajoyib ikki oshpaz Daniel hamda Pavelga mahalla telekanali demak-demak ko'rsatuv nomidan alohida minnatdorchilik bildiramiz, chunki ular bizga haqiqiy ruscha pelmen, ya'ni chuvara tayyorlanishini qolaversa, deyarli ko'pchilik bilmaydigan, lekin ko'pchilikka xush yoqadigan kvas ichimligini tayyorlanishini o'rgatishdi. Ana shunaqa biz muxlislarimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Mana shunaqa qayerda mahoratli oshpazlar bo'lsa, imkon qadar borib, ular bilan birgalikda yangicha bir taomni tasvirga olib sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Biz sizga eng yaxshisini ilinamiz, chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Demak, yemak. Berinada ichmak, ichish kerak. Mahallada bo'lsa, demak yemak. Dem zo'r. Buni albatta ko'rmoq kerak. Sehr bilan o'rganib olib, qozonga unnamoq kerak. Demak yemak. Demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Demak yemak. Demak yemak. Buni albatta ko'rish kerak. Demak yemak. Demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Demak yemak. Demak yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak.